To'g'ri, tushunma o'ngimni. Chimchilab ko'z, chimchilab. Unaqa demang, o'zi rosa qiynalib tug'di kelini. Shu yoshda tirik qolganiga shukur. Qanaqa qilib? Uy, uy. Non sotib yuribsizlarmi? Nima deyapsiz? Kolyaska olib kelyapmiz, yengil qarang такой. Voy, kim tanladi, kim oldi bunaqa kalaskani? Voy, man oldim, adajon. Keliningiz tanlovi такой необычный, boshqacha kolyaska ekan, a? Oldin bunaqalarni 10 ta tuqqan madgeriyga berardi. Mana shunaqa katta bo'lgan mamadi. Sen вообще katta bo'lmagansan. Kattamanman. Katta bo'lgansiz. O'g'limni tili chiqsa nima deydi? Dada deydi. Hayot oyi deydi. Dada deydi. Oyi deydi. Dada deydi. Oyi deydi de, hayot oyi. Ey. Man javob beraman, bolani tili chiqishi bilan onasini ko'rib buvi deb yuboradi. Yoki duo bering deydi. Siz eshitib qoladi kelinimi? Qayerdan eshitadi, chap taraf ketgan. Jonim, rahmat menga shunaqa shirin farzand tug'ib berganingga. Umring uzoq bo'lsin. Ha, hayot, ismini Toshpo'lat qo'yaylik. Tushunmadim. Kim u Toshpo'lat? Demak, sen o'sha amaki bilan gaplashgansan, o'sha amakini yaxshi ko'rgansan, endi o'shani ismini mani farzandimga qo'ymoqchimisan? Ну что? Bu kelini gaplashib yurgan paytda sen planda ham bo'lmagansan. U o'lib ketgandir o'sha Toshpo'lat. Gul o'sib chiqqandir. Uy, Hayot, mana shu lampochkani qo'yib bering. Kechqurun chiqqanda qo'rqyapman. Jonimga hech narsa qilmasa bo'ldi. Hozir narvon olib keling. To'xta, hayot. Mana shu kelinni sepidagi narsani tizi ko'pga olib chiqib berib. Undan ko'ra duselli yangi chiqqan lampochkalardan qo'yaylik, hayot. Nimasi yangi uni? Zamonaviy datchikli, qadam qo'yishing bilan включатель siz o'zi yonadi. Hayot, экономичный, uzoq vaqtgacha deydi kelinga o'xshab. Hayot. Nima? Yo'q, yaxshi sifatli deyman sizga o'xshab. Ha, qayoqqa ketyaptilar? Navaringizga kasha olib keling. Voy, kasha ichadimi navaram? Ha, nima ichsin, qaymoq ichsinmi? Sut yo'q, zavod yopilib ketgan, jinni.